Mana necha yildan beri million jamoasi a'zosisiz. Kasting asosida qabul qilinganmisiz? Qanaqa bo'lgan million jamoasiga kelishingiz? Xvzdan. Xvzda chempion bo'lganmi? Kim million kelganmi? Shuni. Shuna kelgansiz. Shuni qabul qilishgan. Men Dornika taklif berdim. Bo'lsam, bo'lsam. Shu vaqtgacha mana repertuarlar nima qilinadi? Siz o'ylagan mavzular o'rtaga tashlanadi, to'g'rimi? Aynan o'zingizga o'zingiz o'ylagan mavzulardan qaysinisi yoqqan sahnaga olib chiqqan edi? Bir yili yangi yil sahna ko'rishni qo'yganmiz, o'sha yoqadi. Keyin Javrab deganini qo'yganmiz, o'sha yoqadi. Ko'p narsalar yoqadi menga. Bor, ancha narsalar bor lekin. Ko'p, ko'p, ko'p. Yoqmaganichi? Bo'lganmi yoqmasdan ijro qilgan rol? Bo'lgan. Qaysi? Aytolasiz. Qaysi deb bilmayman, eslolmayman, lekin bor, bo'lgan. Mana shu deb eslolmayman, lekin bor. Hozirgi repertuarga, bugungi repertuarga qaytamiz, bugungini ichidachi. Yo'q, buni emas, men uchun. Yangiliklar. Dey, ko'p o'zingiz o'ylaganmisiz, deyman. Yo'q, aynan, aslida jamoa, baribir jamoa birinchi nimada. Yo'q, o'zimga yoqadigan, men o'zim o'ynamayapsam ham, qaysidir nomer yoqmaydi. Masalan, Mo'min o'ynasa yoki Sarvar o'ynasa ham zo'r nomerda shu deb aytasiz bari buni. Tomoshabin bo'lib ham ko'ramiz bir-birimizni. Yoqqanlari bor. Ya, o'zingiz ijro qilganlar ichidachi bugungida? Uni hozir bilamiz, hozir bilamiz. Ha, demak, xalq yaxshi qabul qilsa, demak, siz uchun o'sha eng yoqqani bo'ladi. Uni hozir bilamiz. Ha, demak, siz bilan konsertdan keyin suhbat qilish kerak. Farq yo'q. Keling, jamoa a'zolariga qaytadigan bo'lsak, har biriga bir ta'rif beringchi. Yaxshi tarafini va bitta yomon tarafini aytib bering. Mo'min zo'r o'ynaydi, kech qoladi. Sirlar ochilmadi. Sarvar zo'r o'ynaydi, juda chuqur o'ylaydi. Ha, o'y. Ha, juda chuqur o'ylaydi. Juda chuqur. Mulohazali edi. Yerni u tomonidan ham chiqib ketadi. O'yladi. Ha, ko'p o'ylaydi. Kim yana? Davron aka ning gapini. Yo'q, ulagan bir ta'rif bering. Davron aka. Zo'r odam, yomon taraflari zo'r odam. Vaqtda. O'zingizga. Ey, men yaxshi tarafim bilan yomon tarafim bir xil. Bir xil. Bir xil. Odam qodamasman desam. Keling, chatdan muxlis bo'lib o'zingizni bitta kritika qilib ko'ringchi. Men uni qila olmayman. Qila olmaysiz. Hech qachon. Unda chatdan muxlis bo'lib million jamoasini bir yaxshi va yomon tarafini ayta olasizmi? Yaxshi tarafi to'xtash yo'q. To'xtash umuman yo'q. Yomon tarafi to'xtamaylik. To'xtamaslik kerak. Shu. Mendan ham vaqti ketsa zo'ri keladi, deydi-ku. To'xtamaslik kerak aslida. Shunisi bor. Million jamoasidan tashqari o'zingiz ham mana Instagramda Vine sifatida anaqalaringizni, kontentlaringizni ko'rib olamiz. Nimaga to'xtab qoldingiz? Hozir konsert-ku. Konsert tugasin, yana bo'lsamiz. Zo'rlaring. Bo'ldi, omad tilaymiz. Sog' bo'ling. Yaxshi o'tkazing. Mazza qilib o'tiringlar. Rahmat.